Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, dunyo bo'ylab telekanali orqali sog'lom turmush formulasi ko'rsatuvi yana e'tiboringizda. Bugun biz Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida joylashgan Salomatlik bog'ida turibmiz. Aynan ushbu markazda qanday kasalliklarga shifo topiladi degan savol siz bizda tug'ilishi tabiiy. Yaxshisi keling, ushbu savolga javobni biz birgalikda markazga kirgan holda bilib olamiz. Ketdik. Azizlar, biz hozir bemorlarni oldiga keldik. Keling, ular bilan ham suhbatlashsak, aynan nima ularni qiynadi va nima uchun bu yerga keldilar. Assalomu alaykum, onaxon. Alaykum assalom. Salomatlikingiz yaxshimi? Tuzingiz. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman, rahmat. Nima bezovta qildi sizni bu yerga keldingiz? O'tgan yili o'sha murojaat qilib kelgan vaqtimda oshqozon osti bezlarimda shobadalash bor ekan, taxlanish bor ekan. Yana doktorlarga ekabiga qaratdim, dori-darmonlarni qildim-u. Endi bu yerda eshitganimdan keyin havas qilib keldim. Bularni yaxshilab, yaxshi kutib olishdi. Dori-darmonlarni berishdi. Ularni ichdim, hammasini qabul qilib ichganimdan keyin juda ham yaxshi bo'lib qoldim. O'zgarish bo'ldi. O'zgarish anchagina bo'ldi. Bo'lmasam, o'zimni yaxshi his qildim. Shuning uchun bu doktorlarni har kuni televizorda ko'rib turib, shularga men yaxshi bo'lganligimni aytib, shularga rahmat aytib qo'y degan nimada bugun ham chunki masam qochib qolgandim, kelgandim. Yaxshi Allohga beada shukr, sizlar bor ekansizlar. Men mana shu yerdagi doktorlarga, xodimlarga, ishlab turgan ishchilariga meni davolab shunchalik qilib yana hayotga qaytargan shu Zokirjon ukamga ilohim dunyo turguncha tursin, salomat bo'lsin, topkalariga baraka bersin. Martavalari bundan ham ziyoda bo'lsin. Meni qo'yinga bemorlar ilohim hech ham bo'lmasin. Bo'lib og'rib kelgan vaqtida umid bilan kirib kelyapti. Hamma ham shakka qadam bosib, Allohim nomit qo'ymasin. Hammasiga Xudo shifo bersin. Onajon, sizga rahmat kattakon. Dard ko'rmang, umringiz uzoq bo'lsin. Biz esa ukamiz bilan suhbatlashamiz. Sizni nima bezovta qildi? Ben 23 yoshga kirgan bo'lsam, mana shu Qo'qon shahrida yashayman. Menga oila a'zolarim bu yerga taklif qilishdi. Boshimda geymarit bor, o'sha meningitni boshlanishi. Undan tashqari, ha, hazm sistemalari yaxshi emas, ovqat hazm bo'lish holatlarida muammolar bor. Yana aytib o'tishim mumkinki, hozirgi holatda o'sha yoshligimizda oyoq singan, bo'g'im holatlarida muammolar bor. Do'stlar, oila a'zolar taklif berishdi va mana shu tabiiy mahsulotlardan davolanishlikni istadim. Bugun shu yerga davo istab keldim. Xolamning gaplariga qaraganda davo topganlar, Xudo xohlasa men ham ixlos bilan kelganman. Demak, birinchi marotaba endi tabiiy giyohlardan tayyorlangan damlamalarni birinchi marotaba iste'mol qilasiz. Birinchi marta iste'mol qilaman. Xudo xohlasa. Sog'liq tilab qolamiz. Albatta, o'zingiz o'ylagan niyatlaringizga erishing va sog' bo'ling. Mana shu aytib o'tgan kasalliklar sizdan forig' bo'lsin. Aziz teletomoshabinlar, hozir biz markazning yana bir shifokori Hojimurod bilan suhbatlashmoqchimiz. Hojimurod, necha yil bo'ldi mana shu yerda ishlayotganingizga? 4 yil bo'ldi hozirgi kunda. Bugun mana 4 yil ham bu katta tajriba. Demak, 4 yil davomida juda ko'p kasalliklarni davolagansiz, juda ko'p bemorlar sizga uchragan. Aynan qaysi muammoli kasalliklar ko'proq bezovta qilyapti yurtdoshlarimizdan? Hozirgi kunda bemorlarimiz asosiy shikoyatlardan biri bu, misol uchun, bosh miya qon aylanish sistemasida buzilishlar, bosh og'riqlar ko'proq. Asabiylik holatlari juda ko'payib ketgan. Undan tashqari cherepnoy davleniyalar, bosh miyadagi bosimlar, umurtqa pog'onasidagi disk churrasi, grijya, osteoxondrozlar, undan tashqari nafas yo'li shamollanishlarida hozirgi kunda eng rivojlanayotgan oshqozon, ichak, jigar faoliyatida buzilish, siroz holatlari, gepatit holatlari, oshqozonda yara, gastrit holatlarini hozirgi kunda davolab boryapmiz. Undan tashqari saraton kasalliklari rivojlanib boryapti. Ularda shu tashxis natijalariga qarab bir oy davomida kurs tekshiruvlar beryapmiz. Shular bir oydan keyin qayta tashxis, analizlar topshirganda qon tahlillari shunda ijobiy ta'sirlarni ko'rayotganini o'zimiz ham ko'rishimiz mumkin. Ham bemorlarimizda juda katta yutuqlarga erishyapmiz. Qarang, hozir siz juda ko'p turli xil kasalliklarni tilga oldingiz. Masalan, ba'zi bir kasalliklar umuman boshqa bir kasalliklarni davolovga tizimiga kirmaydi, to'g'rimi? Giyohlar, o'sha giyohlar hammaga buyuriladimi yoki alohida individual bir tarzda yondashilinadimi kasallik? Yo'q. Bizga tashrif buyurgan bemorlar alohida shifokorlar tashrifiga
ko'riga kiradi. Alohida suhbat davomida undagi asosiy diagnoz, ya'ni tashxis qo'yilib, tashxisga qarab turib biz o'zimiz mahsulotlar retsept asosida yozib beramiz. Hamda ular 1 oy yoki 45 kun kurs lechenya davomida qo'ng'iroqlashib, biz ularga individual ravishda yondashiladi. Aynan shu bemor uchun maxsus dorilar ham tayyorlanadi. Maxsus dorilar tayyorlanadi. Tushunarli. Demak, bor dorilardan emas, balki alohida retsept asosida tayyorlanadi. Hozir o'zingiz ham tilga oldingiz o'sha qabziyat, ichak tozalovi. Oddiy bir insonlarga, hali bir katta muammoga duch kelmagan insonlarga nimalarni tavsiya qilasiz? Qaysi bir giyohlardan foydalanib yurishlari mumkin muntazam ravishda? Hozirgi kunda oddiy oilaviy iste'mol qilib, hech qanday kasalliklar oldini olib turishni bizda mahsulotlarimiz o'zimizda ishlab chiqarilayotgan tabiiy organik choylarimiz, organik choy nomlanadi, zanjabil choylarimiz va ramashka choylarimiz va rastaruvchi shular doimiy oilaviy iste'mol qilsa bo'ladi, hech qanday ziyonsiz, organizm immun tizimalarini kasalliklarni oldini olishda, keyinchalik kasalliklarni davolashga yordam beruvchi mahsulotlar hisoblanadi. Assalomu alaykum, Adamjon aka, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Charchamasdan rahmat. Aka, o'sha ikkinchi ko'rikka kelyapsizmi bir bugun? Xo'p, qanaqa o'zgarishlar bo'ldi organizmlaringizda, shuni bilish uchun bir qator yana bir tekshiruv asosida profis apparatimizni tekshirib ko'ramiz. Chaq qo'lingizni bering. Qo'lingizni bemalol qo'yasiz. O'zingizga qulay o'tirib olasiz. Xo'p. Xo'p, Adamjon aka, qanday o'zgarishlar bo'ldi? Yaxshi. Nimalar ichdingiz? Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Qanaqa holatlar bo'ldi organizmlarda? Yozib berganingizda tedana yog'i papaya sali. Papaya sali. Keyin meva. Choy. Choy. Qanaqa his qildingiz organizmingiz bular ichgandan keyin? Ikkinchi kuni o'sha qorinda og'riqlar bo'ldi. 2 soatdan keyin tarqab ketadi. Shu dori ichgandan keyin og'riqlar paydo bo'ladi. Og'riqlar paydo bo'ldi? Ha. Keyin bunaqa pasayib yana qoladi. Oshqozon ichida og'riq bo'lib turadi, chunki bu organizmdagi har bitta organlar tozalash jarayonini his qilish uchun organlarda og'riq bo'lib turadi. Bu tabiiy holat. Bu mahsulotlarni ichayotgan vaqtingiz bo'ldi, to'g'rimi? Qolgan vaqtda og'riq yo'qdi. Yo'q. Shundan. Hozir mana bugungi kunda uje mana kelyapsiz 15 kun davomida qayta ko'rikka bunda uje og'riqlar yo'q, to'g'rimi? Sizda mana oshqozon osti bezida o'zgarishlar bordi, ya'ni hosilalar bor deb aniqlangan ekan o'zingiz qog'ozingizda. Hozir mana ichganingizdan keyin razmerlar ancha qisqargani. Razmer qisqardi. 95 ga 60 qancha ham edi, 80 bo'lib qoldi. Hosilari ancha kamayishni boshladi. O'zingiz ham his qildingiz buni, qayta uyiga bordingiz, ko'rsatdingiz, haqiqat tasdiqlandi bular. Tasdiqlandi. Yaxshi. Bo'ldi. Hozirgi kunda yana qanaqa shikoyatlar qoldi ikkinchi ko'rikka kelishingizda? Endi shu jinda suv bor deb qorinda. Qorin bo'shlig'ida ozgina suyuqlik bor. Oldingi holatdan yaxshi. Oldingi yaxshi. Birinchi kelganda peshoblarda qiynalishlar bor edi. Hozirgi kunda uje peshoblar ravonlashib boshladi. Peshoblar tez bo'lyapti. Tezlashdi ancha. Immunitetlar qanaqa, yaxshimi? Ertalab turishlardan so'ng birinchi kelganingizda holsizlanishlar bor edi. Holsizlanish jinda hozir ham bor. Bor. Oldingidan ko'ra yaxshimi? Oldingidan ko'ra bir xil ketik. O'zgarish bo'lyapti. Mana bizda ham ko'rsatyapti ofis apparatimizda. Sizda uje mana o'zgarishlar bo'lgan. Immun tizimalarda uje o'zgarishlar bo'lib, ko'tarilishni boshlagan. Yurak qon aylanish tizimasida ham yaxshi ijobiy tarafga o'zgarishlar bo'lyapti. Umurtqa qonida oldin tuz bor degan. Hozirgi holatda tuzlar ancha kamaygan. Nafas yo'llari ancha ravonlashgan, jigar funksional holati ancha yaxshi tarafga o'zgargan, suyuqlik borligining hisobiga buzilish bor edi. Oshqozon osti bezida shobodalashib bo'lgan ekan, hozirgi holatda yaxshi. Gormonal buzilishlar, moddalar almashuvining buzilish organlaringizda bu ham yaxshi tarafga o'zgargan, ki buyrak shamollashlari bor ekan. Hozir ular ham ancha yaxshi tomonga o'zgargan. CD yo'l prostatalaridan yaxshi ancha o'zgarish bor. Asabiylik holatlar bor ekan, hozir ancha yaxshi deyapsiz. Sizni ham kuzatildimi? Asablar ancha tinchlandimi? Uyqular. Uyqular yaxshimi? Kechqurun endi kech keladi. Uyqu sal kechroq keladi. Shunday bo'lyaptimi? Uyqu uxlab turib, dorilar ichayotganingizda qanday bo'ldi uyqular? Ancha yaxshi tarafga o'zgardimi? Keyin yo'q, uyqum keladi. Endi dori ichgandan keyin nima tortadi endi? Uyqu kelish boshlayapti. Ya'ni bu yordam beryapti mahsulotlari. Yaxshi bo'ldi. Rahmat. Bo'lmasa sizga mana ikkinchi etapda, ya'ni mana suyuqlik hosilalar borligini hisobiga ikkinchi etapda yozamiz, ya'ni immunitetni ham ko'tarishga ham boshlaymiz yurak quvvatlariga. Bu ikkinchi etapimizni yana 15 kun davomida iste'mol qilib, biz yana qayta ko'rikka kelasiz.
Bu xonamizda shifokor terapevt ish olib boradi. Terapiya yo'nalishi bizga kasalliklarga o'zi tashxislar qo'yib, rejimlarimizni bu yerda yozib beriladi. Bu yerda sizning xonangiz. Ya'ni o'zimning xonam, Hoji Murod. Keyingi xonalar. Keyingi xonamizda hozirgina kardiolog hamda reumatolog, kardiorematologimiz ish olib boradi. Shu bo'yicha yo'nalish bo'yicha kasallarimiz kelib, shu yerda mana bepul maslahatlarini o'zi olib, shifokorimiz orqasidan tashxislar qo'yib, mahsulotlarimizni iste'mol qilishadi. Yurak qon tomir kasalliklari bo'yicha yurak mutaxassisini ish olib boradi. Bu yerga keladigan bo'lsak, bu yerda bizi gepatologimiz, ya'ni jigar kasalliklari bo'yicha ish olib boruvchi Maqsudov Ahrorjon shifokorimiz, oliy toifali. Keyingi xonamizda Akbar Ali Bekmurodov, ya'ni urolog, peshob yo'llari shamollashlarida bemorlarimizga mana maslahatlar berib, davolanib kelishyapti bemorlar shu yerda. Demak, birinchi shifokor ko'rigidan o'tishadi, tavsiyalarini olishadi va keyingi o'sha giyohlar bilan davolanishadi, inshaalloh, tabiiy mahsulotlar bilan. Yana xonamiz. Keyingi xonamizda bu xitoylik xalq tabobati bo'yicha mutaxassis hamda 25 yilki ish tajribasiga ega mutaxassisimiz xitoylik mana o'zini igna terapiyasi, hijoma, o'zini tashxislari bilan mahsulotlarimizdan beri bu ham ancha ish olib bor, malakali shifokor hisoblanadi. Doktor Mamin ekan. Doktor Mamin. Xitoylik shifokor. Bu klinikada faoliyat olib boradi. Bu klinikada ish olib boradi. Keyingi xonamizda bizi professor shifokorimiz Zokirjon Muhammedjon. Muhammedjonovich mana o'zi ish olib boradi. Professorimiz, professor bemorlar bor. Bemorlarimizga tashxislar qo'yib, mahsulotlarimizdan mana yozib, retsept asosida beryapti. Juda ko'p kasalliklarimiz davolanib kelishyapti shu professorimiz orqali ham ancha shifo topishyapti. Demak, adashmasam, shu 6 nafar shifokorlarimiz bu klinikada faoliyat yuritishadi va bemorlarga o'z tavsiyalarini, maslahatlarini berishadi. Bu yerda ham yana bir xonalar mavjud ekan. Bu menimcha muolaja xonalari. Muolaja, muolajaxona qilib, xudo xolasa shu yerlarda igna terapiya, hijoma, bemorlarga yana har xil yordam uzi yo'nalishlari va diagnostika harakatlarini olib boryapmiz. Va men yana bir e'tiborimni bir xona tortdi, ya'ni kitoblar. Javoni bir kitoblar turibdi u yerda, ham turli xil giyohlar bor. Uni nima maqsad? Kitoblarimiz asosan bizi mahsulotlarimiz Ibn Sino bobomiz hisobidan shu retsept asoslarida tayyorlangan mahsulotlar bo'lgan uchun shu Ibn Sino kitoblari asosan joylashtirilgan bu yerda. Demak, u yerda o'sha kelgan bemorlar menimcha vaqtlarini bir yaxshi o'tkazish uchun kitoblarni ochib o'zlari ham o'qib chiqishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni ham ishonch hosil qilish uchun shu mahsulotlar Ibn Sino bobomizdan oldindan davolangan, shu bemorlar haqiqatda bor degan hisobda ixtiloslari yanada oshishi uchun. Mehrigiyo korxonasida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar soni kundan kun oshib bormoqda. Detoksioma balzami organizmni tozalaydi, charchoqni oladi. Qonni tozalash, qon bosimini me'yorlashtirish hamda kuch bag'ishlash xususiyatlari mavjud. Qorindagi gijjalarni tushirish va ishtahani yaxshilashga yordam beradi. Shuningdek, doktor Ali choyi kuchli antioksidant qon tomirlarini mustahkamlaydi, turli virusli va yuqumli kasalliklarga qarshi himoya vazifasini bajaradi. Mabodo virusli kasallikka chalingan bo'lsangiz, sog'ayishga ko'mak keladi. Asabiylik, uyqusizlik bosh og'rig'ini yengillashtiradi. Ajva balzami immun tizimini, ko'rish qobiliyatini hamda kuchli charchoqni bartaraf etishga yordam beradi. Ajva tabletkasi esa hujayralarni kislorod bilan ta'minlashga, jigarni toksin va viruslarga qarshi himoyasini kuchaytirishga ko'mak keladi. Ajva kremi terini oziqlantiradi, vitaminlarga to'yintiradi, qarish jarayonini sekinlashtirishga yordam beradi. Bir so'z bilan aytganda, barchasi tabiiy mahsulotlar. Aslida tabiat yaratgan barcha turdagi mahsulotlarni o'z vaqtida va me'yorida mavsumga mos ravishda iste'mol qilish immun tizimini faoliyatini bir maromda ishlashga olib keladi. Ayni damda esa C vitaminiga boy bo'lgan limon choy, namatak damlamasi, qorag'at, malina va olcha murabboli qo'shilgan choy ichish hamda tanaga quvvat beruvchi giyohli damlamalar iste'mol qilish juda ham foydali. Bu bemorimiz bizga bosh og'rig'i, bosh aylanishi, bo'yinda muammo bilan murojaat qilgan. Shu sababdan igna muolajasini o'tkazamiz. Bemorimizga boshdagi qon aylanishini yaxshilovchi va asab tomirlarini tinchlantiruvchi nuqtalarga igna terapiya qilamiz. Boshning peshona qismlariga, quloq-ko'z qismlariga uch shoxli nervlar kelgan.
shu nuqtalargacha va quloq qismlariga ham ignalar qo'yiladi. Bosh miyadan qo'l va oyoq barmoqlari uchigacha asablar va qon tomirlari borgan. Shu nuqtalarga ham ignalar qo'yiladi. Igna terapiya jarayoni 20-25 daqiqa davom etadi. Muolaja bemorning kasalligiga qarab belgilanadi. Nisbatan og'ir kasalliklarda bir kurs davolanish muddati 5-10 kun davom etadi. Yengil darajadagilar uchun 3-5 kun. Hozir ko'pchilik, masalan, yurtdoshlarimiz atrofdagi insonlarimizdan ko'p eshitib qolamiz, boshim og'riyapti, negadir boshim og'rishi hech to'xtamayapti deb. Bu migren kasalligi, to'g'rimi? Albatta, buning uchun albatta o'zining shifokori mutaxassis tomonidan o'tgandan keyin bu tashxis qo'yiladi. Migren aniq bir sababi hozirgacha ma'lum emas. Shuning uchun ham davosi ham 100% to'liq topilmagan. Bu narsa ko'proq nasliy moyillikka ham bog'liq bo'ladi va uni kundalik ijtimoiy muhitiga, ya'ni havosining ifloslanishiga, yetgan oziq-ovqatlarga bog'liq bo'ladi. Bundan keyin albatta organizmda qon tomirlarini, ichaklarni faoliyatidan bog'liq. Asosiy shikoyat bosh og'rig'i bilan yoki doimiy ravishda yoki vaqt o'tib o'zish davri bilan o'zini ifodalaydi bu kasallik. Ko'pincha og'riq qoldiruvchi dorilar bilan buni yengishga harakat qilishadi. Bu noto'g'ri. Bu kasallikni asl sababini topib, unga to'g'ri davo chorasini qo'llasak, yaxshi bo'lishlari mumkin. Migren kasalligida ko'proq shikoyat bosh og'rig'idan bo'ladi va boshni qisib og'ruvchi xususiyati bo'ladi. Ko'pchilik bemorlarni so'raganimizda, og'riq asosan asabiylashishdan keyin paydo bo'lishini aytishadi. Shuning uchun ham ruhiy stress holatlaridan iloji boricha uzoqroq bo'lishni maslahat beramiz. Va albatta ularning yashash turmush tarzini o'rganib turib, me'yorda yurish. Bir kunda o'sha 10 kilometrgacha masofani bosib o'tishlari va ovqatlanish ratsioniga to'g'ri amal qilishlari va kundalik suyuqlik miqdorini to'g'ri iste'mol qilishlari kerak. Ko'pchilik hozirgi kunda o'sha ish vaqtida suyuqlikni juda kam iste'mol qilishadi. Buning hisobiga qon quyuqlashi, qon tomirlarida har xil xolesterinlar, kelishli moddalarning paydo bo'lib, tomirlarni yopib qo'yishiga olib keladi va bu o'z navbat bilan boshqa tomirlarga yuklama hosil qilib, qon tomirlarini torayishi yoki kengayib ketishini hisobiga boshqa kuchli og'riq chaqiradi. Hozir yuqoriga chiqib oldim. Havo biroz sovuq, lekin shunga qaramasdan lavandalarni ifori bu yerga urib turibdi. Endi tasavvur qiling, yozda ular gullagan paytida ifori qanday bo'lishini. Bilasizmi, bugungi kunda stressdan deyarli barchamiz aziyat chekamiz. Mana shu stressga nisbatan chidamlilikni oshirish organizm uchun juda ham foydali va turli xil kasalliklarni oldini oladi. Stressni oldini olish uchun ba'zi kichik qoidalar bor, ularni ham sizga aytib o'tmoqchiman. Demak, mana shunday toza havoda o'pkangizni to'ldirib, chuqur nafas oling va og'zingiz bilan sekin chiqazing. Toza havoda sayr qiling. O'zingizga yoqimli bo'lgan musiqani tinglang. Badiiy adabiyotlarni, kitoblarni ko'proq mutolaa qiling. Sevimli mashg'ulotingiz bor albatta, ular bilan ham shug'ullaning. Shuningdek, giyohli va iforli choylarni ichishni ham unutmang. Olimlar migrenni tadqiq qilishga kirishganiga ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Aksariyat shifokorlar tashvishlanishiga moyil va stressni yenga olmaydigan insonlarda uchrovchi ushbu psixosomatik kasallik erkaklarga nisbatan ayollarga ko'proq ta'sir ko'rsatishiga ishonishgan va ishonishmoqda. Shu sababli unga jiddiy e'tibor berilmagan. Bundan tashqari migrenning asosiy belgisi og'riqdir va u subyektiv hissiyot hisoblanadi. Uni o'lchash imkonsiz, shuning uchun ham odamlar og'riq borligiga ishonishlari qiyin bo'ladi. Yana bir sabab xurujlar boshlanadi va o'tib ketadi. Ular o'rtasidagi tanaffuslarda bemor sog'lom ko'rinadi.
Hozirgi kunda migren bemorga sezilarli darajada noqulaylik va juda katta salbiy ijtimoiy-iqtisodiy ta'sirga sabab bo'luvchi kasallik bo'lib qolmoqda. Migrendan azob chekayotgan insonlarning o'z ish joyida samaradorligi tushib ketishi yoki umuman ishga bormasligi kuzatiladi. Ana shunday vaziyatni oldini olish uchun esa sog'lig'imizni nazorat qilib borishimiz zarur. Migrendan faqat ayollar aziyat chekishadimi yoki buni farqi yo'qmi? Hozirgi kunda statistik ma'lumotlarga qaraganda ko'proq ayollar migren bilan shikoyat qilishadi. Ko'pincha buni o'sha ayollarning o'tish davriga to'g'ri keladi va ko'proq erkaklarimiz vaqtini ko'chada sarflasalar, ayollarimiz ko'proq uyda bo'lishadi. Shuning uchun ham harakat kerak miqdorda suyuqlik iste'mol qilish. Lekin ayollarda harakat ko'p bo'ladi. Uy ishlari, uy yumushlari, bolalar tashvishi. To'g'ri, bular hammasi harakat hisoblanadi. Lekin bu sizni bosh miyingizda har kungi qiladigan ishingiz. Bu sizni dam bermaydi bu narsaga. Tasavvur qiling. Siz Gavayi orollaridasiz. Har kuni o'sha yerda ovqat qilasiz. To'g'rimi? Lekin endi uyingizni tasavvur qiling. Har kuni o'sha to'rburchak g'ishtdan yasalgan joyda ovqat qilasiz. Dengiz bo'yida ovqat qilganingiz, uni havosi sizga yoqadimi yoki uyda qilingan ovqat? Shuni hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham doim ayollar shikoyat qilib kelishganda o'zlariga aro berishlarini. Ko'pchilik ayollarimiz turmushga chiqqandan keyin 2-3tadan farzandli bo'lsa, o'zlariga e'tiborni kamaytirishadi, oilaga ko'proq vaqt sarflashadi. Bu noto'g'ri. O'z navbati bilan o'zlariga ham vaqt sarflash ajratishlari kerak bo'ladi. Yana bir shunday holatlar borki, masalan, shaxsan meni dugonam aynan mana shu bolaligidan, yoshligidan migren kasali bilan kasallanib, hattoki turmushga chiqmadi ham. Hozir mana yoshi katta, nima uchun sababini so'rasak, o'sha migren meni shu darajada qurshab oladiki, hattoki bir haftalab men yotoqda yotib qolaman, turishga holim bo'lmaydi deydi. Bunday hollarda mutaxassisga ko'rinishlari kerak bo'ladi va bu migrenni asos sababchilardan yana boshqa bir kasallik bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda, ikkinchidan o'sha insonni ko'pchilik shifokorlarimiz hozir kunda ahamiyat berishmaydi. Ya'ni uni ich kelishini kuzatib borishimiz kerak. Ya'ni ko'pchilik holatlarda bemorni qabziyat bezovta qilsa, uni tinimsiz bosh og'rig'i, ya'ni migren bezovta qilib boradi. Shuning uchun ham o'sha ayolni tibbiy ko'rikdan to'liq holatda o'tkazib, unga asosiy o'sha bosh og'rig'ini qayta-qaytalanishini oldini oluvchi tabiiy giyohlarni tavsiya qilgan bo'lardik. Buning uchun albatta qadimdan ma'lum bo'lgan lavanda. Lavanda o'simligi bosh miya uchun juda ham katta shifobaxsh xususiyatlarga ega bo'ladi. Hozir mana bu ichishlarda lavanda bor-a? Albatta. Bu lavanda gulidan tayyorlangan damlamamizni ko'rib turibsiz. Buning tarkibida lavandadan tashqari o'sha ginkgo biloba degan o'simligimiz bor. Bosh miya uchun juda ham foydali. Lavandadan tashqari hozir bu yerda moychechakni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ramashka, bular ham qon tomirlarini kengaytiruvchi, bosh miyada qon aylanishini yaxshilab, tinchlantiruvchi xususiyatga ega. Shuning uchun ham bu insonlar bunday damlamalarni maydami uchta giyohni aralashmasin. Ular shunday holatda mutanosibliklar qilinganki, doimiy ravishda iste'mol qilsa bo'ladi. Kuchlilik xususiyati unchalik ham ko'rinmaydi, ya'ni nojo'ya ta'sir qilmaydi. Chunki o'sha moychechak damlamasi borligini hisobiga har qanday yallig'lanishga davo sifatida ham ishlatiladi. Lavanda bo'lsa bosh miyada qon aylanishini yaxshilaydi. Ular bir-birini to'ldirib, insonga shifobaxshlik xususiyatini tezroq namoyon qiladi. Qadimda o'sha tabiblarimiz bemorlarga damlamalar berishganda 2-3 oy davomida iste'mol qilishni aytishgan. Hozirgi kunda bo'lsa, dardingizga shifoni hattoki bir kunda topishingiz ham mumkin. Ya'ni o'sha mutaxassis bilan ko'rinib, sizga qaysi damlama to'g'ri kelishini yozib bergandan so'ng olib ichishadi. Juda ko'pchilik rahmat deyishadi. O'sha bosh og'rig'i bo'ladimi, oshqozon ichidagi muammolari bo'ladimi, bir kunda yengillikni his qilishadi. Va o'sha qachongacha ichsa bo'ladi deyishganiga uydagi choy bor-a, bu ham aslida giyoh.
qadimda Xitoydan kelganda bu giyoh sifatida, dori sifatida keltirilgan. Lekin bu keyinchalik ommalashib milliy ichimlikka aylanib ketdi va xalqaro sertifikatga ega bo'lganligi uchun ham va qo'rqmasdan olib iste'mol qilib xalqlarga taqdim etishyapti. Xalqimiz orasida mana shunday yana bir holatlar bo'ladiki, o'sha oddiy o'zimizda ko'k choy bor. Ko'k choyni ko'p ichavergandan holsiz bo'lib ketdim, sovuqligim oshib ketdi deyiladi. Mana shu choylarda ham mana shunday holatlar yuzaga kelmaydi. Hozirgi kunda bunday holatlar juda ham kam bo'ladi. Qachonki insonning qon tarkibi gemoglobin kamayib ketgan bo'lsa, albatta uni holsizlik, uyqu bosh holatlari, lanchiliklar kuzatiladi. Bunday holatlarda tabga ko'ra o'sha issiqlik, novvat, asal qo'shib ichsa ham bo'laveradi. U yerda qanday giyohlar bor? Ular tarkibida juda ham ko'p giyohlarimiz bor. O'sha lavanda ham, ehinatsiya bor tarkibida juda ham ko'p miqdorda papaya, guava barglari, mevalari qo'shilgan. Shuning uchun ham ichganingizda juda ham yengil ichimlik hisoblanadi va tabga ko'ra achchiqroq qilib damlab ichsangiz ham bo'ladi. Papaya damlamasi bu, ya'ni o'z o'rinda o'sha tarkibida papaya ko'pligi uchun buni asosan bo'g'im kasalliklarida, hozirgi sovuq kunlarda bo'g'im kasalliklari aziyat chekishmoqda. Chunki bo'g'imlarning qurib qolishi, undagi minerallarning tuz bo'lib, bo'g'imlar ishqalanishida kuchli og'riqlar paydo qiladi. Papaya damlamalarimizni ichganlarda shu bo'g'imlardagi qon aylanishini yaxshilab, kerakli namlikni paydo qilib, bo'g'imlar ishqalanishiga yengillik paydo qiladi. Bu choyimiz 2016-yilda xalqaro ko'rgazmada oltin medal sohibi bo'lgan. Shifoni tabiatdan izlang. Aynan mana shu ibora bilan biz bugungi sog'lom turmush formulasi ko'rsatuvini yakunlaymiz. Lekin salomatlik bog'iga bo'ladigan sayohatimiz hali davom etadi. Shunday ekan, keyingi sog'lom turmush formulasi ko'rsatuvini albatta tomosha qiling. Mehrigiyo korxonasida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar soni kundan-kun oshib bormoqda. Detoksioma balzami organizmni tozalaydi, charchoqni oladi. Qonni tozalash, qon bosimini me'yorlashtirish hamda kuch bag'ishlash xususiyatlari mavjud. Qorindagi gijjalarni tushirish va ishtahani yaxshilashga yordam beradi. Shuningdek, doktor Ali choyi kuchli antioksidant, qon tomirlarini mustahkamlaydi, turli virusli va yuqumli kasalliklarga qarshi himoya vazifasini bajaradi. Mabodo virusli kasallikka chalingan bo'lsangiz, sog'ayishga ko'maklashadi. Asabiylik, uyqusizlik bosh og'rig'ini yengillashtiradi. Ajva balzami immun tizimini, ko'rish qobiliyatini hamda kuchli charchoqni bartaraf etishga yordam beradi. Ajva tabletkasi esa hujayralarni kislorod bilan ta'minlashga, jigarni toksin va viruslarga qarshi himoyasini kuchaytirishga ko'maklashadi. Ajva kremi terini oziqlantiradi, vitaminlarga to'yintiradi, qarish jarayonini sekinlashtirishga yordam beradi. Bir so'z bilan aytganda, barchasi tabiiy mahsulotlar.